Assalomu alaykum. Bugun sizlarga o'sma yog'i, ya'ni taramira yog'i haqida ma'lumot beraman. O'smani bo'yi, ko'rinishi hammamizga ma'lum. Buvilarimiz azaldan qosh, kiprik, sochlarni bo'yab kelishgan. Hozirgi kunda ham ko'p xonadonlarda o'smani uchratishimiz mumkin. Bilamizki, o'sma qosh, kiprik, sochlarni o'stiradi. Rangini tiniqlashtiradi. O'smani olib kelib, suv siqib suriladi. Kun sovuq kunlarda topolmay qiynalayotganlar endilikda do'konlarda tabiiy o'sma yog'ini olib foydalanishlari mumkin. Ko'pchilik kiprik yopishtiradi, tushib qoladi yoki qoshni har xil vositalar bilan bo'yashadi. Tabiiy va o'sma yog'i foydali. Qo'llashda kiprikni qoshni qalinlashtiradi va o'stiradi. Qosh uchun cho'pga taxta qilib o'sma yog'iga botirib suriladi. Kiprik ko'z yumib asta-sekin suriladi. Yoki massaj cho'tka bilan qosh, kiprikni o'sma yog'ida massaj qilinadi. Ularni uxlashdan oldin surilsa yaxshiroq. Soch o'stirishda esa soch tagi bilan o'sma yog'ida massaj qilinadi. 2 soat shu holda turadi va yuvib tashlanadi. Hafta davomida 2 marotaba qo'llaganlari ma'qul. Inshaalloh foydasi bo'ladi. Qo'llashdan oldin qosh kipriklar toza yuvilgan holda bo'lishi kerak. Ushbu mahsulotimizni Banafus saytidan yoki 95 kodli 177-00-05 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang.